Assalomu alaykum, qalbi qaynoq, san'atga mehr va muhabbat qo'ygan yoshlar va ustozlar. Biz Qoraqalpog'iston Respublikasidamiz va bu yerda Bo'zatov Fest yoshlar ovozi tanlovining final bosqichi o'tkazilmoqda. Bugun biz an'anaviy ijro yo'nalishi bo'yicha 23-30 yosh toifasi doirasida mahalla, sektor, tuman, shahar va hududiy bosqichlardan muvaffaqiyatli o'tib, aynan iqtidor egasi sifatida Bo'zatov Fest g'olibi bo'lishni niyat qilgan yigit-qizlarni birma-bir sinovdan o'tkazamiz. Keling, dastavval Yoshlar ishlari agentligi nomidan hamkorlarimiz Madaniyat vazirligi va Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qori kengesiga minnatdorlik izhor etsak. Tanlovimiz tobora qizg'in tus olmoqda. Ijozatingiz bilan bugungi ishtirokchilar, ya'ni mahalla, sektor, tuman, hududiy bosqichlardan muvaffaqiyatli o'tib, bugun finalga kelgan ishtirokchilarni navbatma-navbat sahnaga taklif etamiz. Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryo tumanidanman. Yoshim 26-da. Oilada 7 kishimiz, 2 qiz, 3 o'g'ilmiz. Dadam doiradan dars beradi O'zbekiston Davlat konservatoriyasi Nukus filialida. Onam bog'chada ishlaydilar. O'zim musiqa maktabida dars beraman, maqom bo'yicha. Akam Lazgi Ashula va Raqs ansamblida ishlaydilar. U ham doirachi. Katta opam u ham musiqa maktabida fortepianodan dars beradi. Kichkina opam esa musiqaga aloqasi yo'q. Kichkina ukam bor, u O'zbekiston Davlat konservatoriyasida 2-chi kurs talabasi. Oilaviy san'atkorlar bo'lgandan keyin baribir avlodga avlodga o'tadi. Ya'ni biz 3-chimi, 4-chi avlodmiz san'atkorlar bo'yicha. Bobomni bobolari ya'ni surnaychi bo'lgan. O'shandan surnaychi doirachi bo'lib, sekin-sekin avlodga avlodga san'atkorlik o'tib kelgan. Yo'q bilmayman.
qayıb tartkən əzabımı keçədin ta səxər bülbül sifət saxıb nav simən keçədin ta səxər bülbül sifət saxıb nav simən nadamətlər çəkər mux tac qav rivəsləgə çeker muhtaç kavrimesine gel gitmey eğer yesem musa lige kley canım fida simen Buyingdan o'rgilay yorum necha yillar qamam bilgin Xat o'qiysiz o'limsiz? Men hozir O'zbekiston davlat san'at va madaniyat instituti Yuqus filialda birinchi kursman. Bu ashlarni ustozingiz o'rgatganmilar? Kimdan o'rgandingiz? Aka-aka, Sofxonovlar zapslardan, ko'plab ustozlar zapslardan. Xuddi shunaqa ijro qilishgan ekanmi? Yo'q. O'sha boshqacha qilyapsiz-da? Xorazmcha da-da-da-dan-dan-dan-dan, unaqasi yo'q edi shekilli bor ekan bularda. Da-da-da-dan, suvoraga ketib qolyapti-a? Da-da-da-dan-dan-dan-dan-dan. Sozandalarni sizlar qayerdan oldinglar? Shuni o'rgatishdimi sizlarga? Keyin usulni cholyapsiz yaxshi, lekin tortib yuboryapsiz. To'g'ri, talqinda sal tortadigan joylar bor. Nan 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 blubandum shabob ketish kerak. Sizlarni xohlagan paytda tortib ketyapsiz. Usul o'tib ketib qolyapti. Siz lekin o'zingizni nimangizda olib ketyapsiz-da? Mayli, rahmat, sog' bo'linglar. Birinchi bo'lib sahnaga chiqish insonga qanaqa hayajon beradi? Hayajon endi o'ziga yarasha hayajon bo'ladi. Baribir hayajonni yengib yaxshi chiqdik deb o'ylaymiz. Endi ozgina tanqidlar bo'ldi, o'zimizga oldik. Endi xato kamchiliklarni. Biz sizga omad tilaymiz. San'atni tanlashimga oilaviy muhitim sababchi bo'lgan. Chunki yoshligimizdan biz kuy qo'shiqlar, ashulalar eshitib katta bo'lganmiz. Shunga san'atga mehrim boshqacha. Musiqa maktabida Sulaymonov Shahobiddin ustozimdan dars olganman. Dutordan va maqom yo'nalishidan saboqlar olganman. Andijon san'at kollejida o'qidim. Yuldashov Boburjon ustozim maqolida. So'ngra 2014-yilda O'zbekiston Davlat konservatoriyasi maqom yo'nalishiga topshirganman va u yerda tahsil olganman. Oilaliman, farzandlarim bor. Mana shu yergacha yetib kelgan, kelishimga sababchi bo'lgan ustozlarim, yaqinlarim, meni qo'llab-quvvatlagan barchaga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va qolgan ishtirokchilarga omad tilayman. Muridi ishq olam suzman shoqmas medam navoyu nolayinay bek balan etdi maqamim ey
kamchiligini qizim. Nima bo'lganini bildingmi? Bildim. Aytib o'tirishimiz shart emas-a? Allergiyam. Taxtanikidagi azgina allergiyam bor shunga azgina. Qirilib qoldi. Ha, shu bilinib qolyapti-da, ovozing bo'ysinmay qoldi, ovozingga qirib tushib qoldi. Ha? Bitirgan. Ha, bitirgan qizimiz. Mayli, sog' bo'lgin. O'zing ehtiyot qil. Bozato Fest juda ham katta imkoniyatlar yaratib beradigan festival, do'stlashadigan festival. Uzoq-uzoqdan beri ko'rmagan do'stlarimni, yaqinlarimni ko'rdim. Juda ham xursandman bundan. Namangan viloyat Uchqo'rg'on tumanidanman. Hozirda Namangan ixtisoslashtirilgan san'at maktabida o'qituvchilik faoliyatida ish olib boryapman. Oldin O'zbekiston davlat konservatoriyasida an'anaviy xonandalik ijrochilik yo'nalishi bo'yicha ustozim O'zbekiston xalq hofizi Erkin Ro'zmatov ustozimdan ta'lim olib tamomladim. Hozirgi yosh o'rganmoqchi bo'lgan an'anaviy xonandalik yo'nalishi bo'yicha qiziquvchi yoshlarga qo'ldan kelgancha ilmlarni berib bormoqdamiz. Bizning oilamizda san'atkor bo'lmagan, lekin otam, onamda san'atga qiziqish o'zlarida shakllanganligi sababdan keyin bizni dadamning otalari ham san'atga qiziquvchan inson bo'lganlar. Ya'ni uylarida bir nay asbobi, instrumenti bo'lgan ekan, uni cholg'u cholib ijro qilar ekan. Shundanmi menga ham shu maqom andan ijrochilik, shu xonandalik iqtidori o'tgan bo'lishi mumkin. Solmasak charxi falak davronimiz yechralal sayr qilsak har bahor ayyomiz axroyi jabal Oh,
Bu ijro shunaqa chiqishini kutganmidingiz? Endi o'rganganimizda bunaqa darajada chiqqanini endi ko'zlagandik. Endi maqsadga yetar darajasida emas-ku, har holda ustozlar menimcha yaxshi fikr qoldiradi degan umiddaman. Chunki bu asarni o'zi usullari murakkabligi uchun, boshqa maqomlarga o'xshamaganligi jihatidan murakkabligi bor. Shu jihatini ustozi o'zlari ham bilishadi. Najot Yo'lchiyeva ustozimiz o'zlari yaxshi baho qo'yadi degan umiddamiz. Katta rahmat. Biz sizga omad tilaymiz. Rahmat, sog' bo'ling. Men Samarqand viloyati Narpay tumanidan. San'atdagi birinchi ustozim o'zimni otam bo'ladilar. 2018-yil Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati institutiga o'qishga qabul qilindim. O'qishni o'tgan yili bitirdim. Mart oyida boshlangan Vozato festivaliga viloyatimiz nomidan qatnashdim. Mahalla, sektor, tumanning bosqichlaridan o'tib, mana respublika bosqichiga yetib keldik. Bu festivalga men birinchi marta qatnashishim. Televizorda reklamasini ko'rdim va o'zimda qatnashish hissi paydo bo'ldi. Festivalning respublika bosqichiga kelib anchadan buyon o'qishdagi ko'rmagan akalarimiz bilan uchrashdik, yaqindan suhbatlashdik, eski xotiralarni esladik. G'alaba bor joyda mag'lubiyat ham bo'ladi. Agar mag'lubiyat bizda bo'ladigan bo'lsa, bundan xafa bo'lish yo'q. Shiratu shodlik bilan gul zorchinda o'ltirib Tindu sahib saadadur ushal mindau nasi Ah, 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 ah.
oshibdir iltifot itgahiye sin sahib kulur ishqin bilan kim kaq luhush din mut loq bulur bigoh nasyan yorama Baudai husnin bilan mağrur Bulma asr kim yo'q, nimani o'yladingiz? Xayolingizdan nima o'tdi? Faqat yaxshi ijro qilish. Xayolimda faqat shu edi. O'zingiz ko'ningiz to'ldimi ijrodan? Yo'q. Ko'nglim to'lmadi. Nega? Nima kamchilik bor deb o'ylayapsiz? Hayajondan ovoz qaltirash bo'ldi o'zimda. Baribir bu katta sahna savlati bosadi. Tushkunlikka tushishning keragi yo'q. Zo'r kayfiyatda turing, chunki hali hammasi oldinda, natijalar e'lon qilinadi hali. Biz sizga omad tilab qolamiz. Rahmat. Bu festivalga, bu konkursga qatnashganimdan juda xursandman, chunki ijodiy raqobat bo'ldi. Bu bizni yana ham ko'proq ishlashimizga, yana ham ko'proq o'z ustimizda ishlab ijod qilishimizga turtki bo'ladi. Hozirda oilaliman, ikkita qiz farzandim bor. Turmush o'rtog'im shu sohaga yaqinroq sohada o'qigan, yo'nalishlar boshqa-boshqa bo'lgan, bitta institutda o'qiganmiz. Xabari bor san'atni, yaxshi tushunadi. Men O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutida o'qiganman. 2017-yil bakalavriatni bitirib, 2022-yilda magistratura bosqichini bitirganman. Hozirda shu o'zim tahsil olgan institutda, shu o'zim o'qitgan ustozlarim bilan birgalikda faoliyat olib boryapman. Thank you.
boz tandır bu. Yüzünde may gülü ya gül açılgan bu. Tandır bu gülü de okat reyye buz tan dağı su din şandır bu ay vay. Gözümde kat rakamlar bağlağan irmaz haman o ki nazar bağı da şevkin din açılgan ağır kondur bu ay vay. İmas vaslin tılab uçkan közüme tıran afdav kiprik kim uldar yoyin kuşlar gang kamıştan oşyandır bu ay vay. Eşitib o'rganingizmi? Endi ustozdan ham eshitdik, Rasul Qori Mamadaliyevdan ham eshitdik. Chiroyli ovozingiz bor ekan, chiroyli ovoz bor. Nimadir yetishmayapti, nima qilib bera olmayapsiz qandaydir. Yaxshi. Seni hattoki Mansur akam qo'shilib aytdirdilar. Bir-biriga tajashdik. Boshqatdan aytib beraymiz. Uzr, yo'q, uzr, men aralashyapman. Endi bu biz o'z vaqtida ustalardan eshitib qolganmizda. Mana Rasul Qori Mamadaliyev dedingiz. Men Rasul Qori Mamadaliyev desa, men juda ham uni san'atini yaxshi ko'raman-da, u kishini.
juda ham bir qandaydir yurak bilan, shiddat bilan, shijoat bilan aytgan qo'shiqlar. Endi mana shu ozgina yurak yetmadi shekilli yoki ozgina bir energetika deydi, yetmagandek bo'ldi-da. Oli og'izni sal ochibroq, nima deydi? Lekin o'z joyida bo'ldi. Tekis o'sha qo'shiq joy notalari hammasi tekis, o'z hamma yoq kuy joyida. Lekin men uchun bir ozgina bir o'shaligi yurak yo shijoat yetmadi-da. Bilasiz-ku, Rasul Qori Mamadaliyev qanaqa Pattaxon Mamadaliyev u boshqacha. U yig'lab aytadi. Yo'q, endi bu yog'i Rasul Qori aka juda shiddat bilan aytardilar. Shuni shu narsa ozgina men uchun yetmadi. Shu sizni shu qo'shiqni eshityotib Rasul Qori Mamadaliyevni ovozini eshitdim-da qulog'imda. Rahmat. Rahmat, rahmat. Eslatdingiz. Rahmat, juda ham zo'r. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Endi nima deb o'ylaysiz? Biz sizni birinchi o'rin olganlar qatorida ko'ramizmi? Endi bunga men javob bera olmayman, chunki endi bu yog'i omad, harakat qildik qo'ldan kelgancha. Endi agar hakamlar hay'ati ustozlarimiz ma'qul ko'rishsa, balki yana ko'risharmiz. Biz sizga omad tilab qolamiz. Rahmat, sog' bo'ling. Farg'ona viloyati O'zbekiston tumanidanman. Farg'ona shahar san'at kollejini, an'anaviy xonandalik fakultetini hamda Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati institutining an'anaviy xonandalik fakultetlarini tamomlaganman. Bugungi kunda mana shu o'z ijod yo'limizda maqomlarni ijro qilib hamda qo'ldan kelgancha shogirdlarga bularni o'rgatishda davom etib kelmoqdamiz. Men birinchi o'rinni olaman deb qatnashaman, lekin mag'lubiyatga ham tayyorman. Barcha ishtirokchilarga omad tilayman va ota-onamga qarab aytgan bo'lardim, Xudo xolasa, birinchi o'rin bilan bag'rilarga qaytib boraman. Miskin mashqiyu yo'lga chapan dozaylasan yetsan chomi yavul g'ayri anoz aylasan Bye.
istar kengul yoray bu yindan urgilay yorama necha yillar omon bo'lgin yoray kattagina maqom mashhurlarni ijro qildik albatta hayajon bo'ladi kimlar ko'z oldingizga keldi sahnaga shundoq qadam qo'ygan vaqtingiz birinchi navbatda ota-onam singillarim ayolim ikkinchi navbatda butun Farg'ona orqamizda qarab olqishlab birinchi o'rinni olib keladi xudo xolasa deb qarab turishibdi mana shular hammasi ko'z oldimda ko'rindi birinchi bo'lib ustozlarchi ularga yoqdimi ijro bugungi ustozlarga yoqdi degan umiddaman biz sizga omad tilaymiz rahmat sog' bo'ling otam Hojixon Boltayev san'atkor bo'lganlar keyin buvim san'atkor bo'lganlar Nazira Yusupova shularni nevarasi bo'laman otamizda enamizda qondan qonga o'tish deydimi qiziqish bo'lgan shu maktabda ta'lim olib shu hozirgacha kelyapmiz endi hozirda Urganch ixtisoslashtirilgan san'at maktabida o'qituvchilik lavozimimda shu yoshlarga bilim berib o'zimni bilimlarimni yoshlarga o'rgatib kelyapman shu vaqtgacha ko'p konkurslarda qatnashganman hammasida birinchi oliy o'rinlarni olib kelganman Bu safar ham final bosqichiga o'taman degan umiddaman. Thank you.
yüreğimde iz var ya sal kızım. Bağırınca şükür. Hazreti bir mazak aldık. Hazreti. Uşa talabalık paydığımdan yana da profesyonel nümün usuptu kızım, asal kızım. Rahmet siz. Rahmet. Min uzun ihtiyat kıgın diyeyim ben. Sizden yana hem çıralı çıralı aşırılar kütemiz. İnsanım sizden korunup durgun toşkillerge bağırıp. Bu da halısı ha? Yakşı ustaz. Sağ ol iler. Ustazlar sizler gelin rahmet. Selamat bu iler. Cidem güzel icra. Rahmet. Bu icranı qoyilmaqom bo'lganini hakemler hayatını a'zolari gapirgan gaplardan bildik. Kutganmidingiz shunaqa bo'lishini? Yo'q, kutmadim doğrusu. Katta rahmat deyman ustozimizga. Birinchi o'rin uchun ajratilgan 50 million so'm pul mukofotini qo'lga kiritsangiz, nimalarga sarflamoqchisiz? Uy olish niyatim bor. Hamma ishtirokchilarga omad tilayman. Katta rahmat, biz ham sizga omad tilab qolamiz. Bizda hozircha shular dasturlarimizni siz Mening yurtim MyFive va yoshlar telekanallarda tomosha qilib borishingiz mumkin.